U juda bu to'ti qush emas, kalibriga o'xshab ketib qoldi. O'shanga ozgina kutishni qo'yib qo'yamiz. 1 soniya judayam ko'p bo'lib ketib qoladi. Bir marta qanot qoqishiga o'shanga 0.1 qilamiz. Ana endi haqiqiy uchayotganga o'xshayapti. O'ngga tegdi, qaytyapti. Lekin orqaga uchayapti, oldinga emas. Va buni ham to'g'rilashimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Keyingi ko'rinish qilganimizda, mana ko'rinishdan faqatgina birinchisi, ikkinchisini navbatdan o'tkazaveradi. Biz chapga yurish uchun mana shularning nusxasini yaratishimiz kerak va o'ngga ketayotgan qilishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Hammasini bilishinglar shart emas, hali o'ynab aqlni ishlatib ko'rib turib bilib olaverasizlar. Buning uchun nusxa yaratish qilaman. Mana qanotini pastga qilib turgandan va o'chirishchi yondagi tugmani bossanglar chapga burib qo'ydim mana. Qanoti pastda mana o'ngga ketayotgani bor endi, qanoti pastdan chapga. Tepasidagini ham xuddi shuna qilaman, qanoti tepasidagini. Mana endi bizda parrot A2 bor, parrot B, parrot B2 bor. Ya'ni B2 lari hammasi, A2, B2 lari hammasi chapga ketayotgan bo'ladi. Ana endi ko'rayotgan bo'lsangiz, kodimiz ozgina kattalashib ketyapti. Uni to'g'rilash uchun nima qilamiz? O'zimizga blok yasab olsak bo'ladi. Buning uchun meni blogimga o'tamiz. Birinchisi nima? Bunday qilib turib alohida ajratib olsak bo'ladigan ichidan. Agar bilan aks holdani olsak bo'ladi. Sprite yurgizishi. Mening blogim yaratish qilamiz va sprite yurgizish deymiz. Okay qilamiz. Mana sprite yurgizish degan blogimiz bor. Endi mana shu agar boshidagi agar aks holdani shunaqa bunga o'tkazib qo'yamiz. Endi buni qanday ishlatamiz desanglar, mana mening blogim pastda tayyor turibdi. Sprite yurgizish deganni bundaq tepaga o'zini joyiga qo'yib qo'yamiz. Bu degani nima degani? Sprite yurgizishga keldingmi? Bag'dagi o'ng tomondagi mana belgilab qo'ygan blogimizga o'tib turib, bu blokka ishga tushir. Bu blokka ishga tushirib bo'lgandan keyin yo'lingni davom etib ketaver deb turib aytsak bo'laveradi. Ana endi bemalol buni sprite yurgizishni burchagiga olib qo'yaveramizda, asosiy blogimiz bilan ishlayveramiz. Yana bitta blog yaratib turib, o'ngga chapgani orqa-boqa qiladigan deb turib yozsak ham bo'laveradi. Alohida qilib qo'ysak bo'laveradi. Yo'nalish o'zgartirish. Bitta yarataylik yana bitta blog. Xo'p, yo'nalish o'zgartirish degan blokni yaratdim va ikkinchi mana ikkita agarni mana shu yo'nalish o'zgartirishga qo'shib qo'yamiz. Chunki aynan mana shu ikkitasi yo'nalishni o'zgartirib berishga xizmat qiladi. Ana endi yo'nalishni o'zgartirishni qaydan olgan bo'lsak, ana shu yerga shunaqa asosiy blokka qo'shib qo'yamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ana endi blogimiz yana ham kichinaydi. Ana endi ko'rayotgan bo'lsangiz, chiroyli uchmayapti-yu. Bu nimadir qilib o'ynayapti, mayli. Nimaga bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti desanglar, biz hozircha shunchaki kengini o'zgartirish deb aytamiz. Boya 2 dona bo'lg'ida haliga tepaga pastga turib o'zgartiraveryapti. Hozir 4 ta bo'lgani uchun 4 talasini ham yuryapti. Buni to'g'rilash uchun ham alohida kod yozishimizga to'g'ri keladi. Buning uchun birinchi o'rinda hodisalarga o'tamizda, boshqaruvga o'tamizda tekshirib ko'ramiz. Ana endi nimani tekshiramiz? O'ngga ketyaptimi, chapga ketyaptimi? Buni tekshirish uchun o'zgaruvchimizni olamiz. O'ngani qo'yib turamiz va amallardan tekshiramiz. Tengni yana qo'yib olamizda, o'ngani bir yoq tengligi bitta tomoniga, chap tomonga rost. Ya'ni agar o'ng rost bo'lsa, agar shunaqa qilib pastdagini kod bloklarini ishga tushirib, bo'lmasam aks holdagini kod bloklarini ishga tushir deb turib qo'yamiz. Ana endi ko'rinishni o'zgartirish uchun taxmin qilishingiz mumkin o'zingizlar. Ko'rinishlarga o'tamiz. Ko'rinishlarga o'tganimizda mana ko'rinishni o'zgartir degan kod blogimiz bor. Bossanglar bo'ladi. Mana parrot A'ga A2 ga B2 ga o'zgartirsak bo'ladi. Buning uchun agarni ichida ham qo'shimcha yana bitta agar aks hollarni qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki agar qanotini ko'tarib turgan bo'lsa, qanotini pastga tushirishimiz kerak bo'ladi. Qanotini tushirib turgan bo'lsa, qanotini ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, parrot A o'ngga, parrot B pastga.
ikki parrot A2 bo'lsa chapga, parrot A B2 bo'lsa, u ham chapga yurayotgan bo'larkan. Demak, o'tamiz. Agarimiz ichiga boshqaruvdan yana bitta agar aks holdani qo'yamiz. Nimaga? Chunki qanoti tepada pastligini bilish kerak. Va kostyumlarning ichidan ko'rinishlarga o'tsanglar, hop, ko'rinish nomi degan dumaloq ovosimon o'zgaruvchi turibdi. Bu ko'rinish nomini tekshirsak bo'ladi. Masalan, amallarga o'tib turib, yana bitta teng qo'llaman. Agar ko'rinishi hozirgi kostyumimiz, ya'ni ko'rinishimizning nomi qarang, agar o'ng rost bo'lsa deyamiz, demak o'ngga ketayotgan bo'ladi. Bizga o'ng ketayotganlar qaysi? Buni parrot, ya'ni to'tiqush A bilan B versiyasi. Agar ko'rinish nomi birinchisi parrot A bo'ladigan bo'lsa, to'xtab tur, joyingda turib tur. Parrot A bo'ladigan bo'lsa, demak qanotini ko'tarib turgan bo'ladi. Biz kostyumini parrot B ga o'zgartirishimiz kerak. Parrot B nima edi? Parrot B qanotini pastga qilib turgan. Agar parrot A ko'rinish nomi parrot A ga teng bo'lmasa, demak qo'lini o'zi pastga qilib turgan bo'ladi. Biz uni ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Parrot B ning o'rniga parrot A qilib qo'yaman. Ana shunda o'ngga ketayotganda to'g'ri ishlayveradi. Ana endi agar o'ngga ketmayotgan bo'lib turib, yolg'on bo'ladigan bo'lsa, chapga ketayotgan bo'ladi. Unda nima qilamiz? Xuddi shu mana uzun agar aks holda qismiga keltiramizda, endi parrot A ning o'rniga esinglarda bo'lsa, parrot A2, parrot B2 edi chapga ketayotgani. O'shani yozib qo'yamiz. Tekshirayotganda. Agar ko'rinish nomi parrot A2 bo'ladigan bo'lsa, parrot B2 ga o'zgartir. Agar ko'rinish nomi parrot A aks holda ko'rinish parrot B2 hozir chapga ko'raylik, mana aka chapga ketyapti, mana aka to'g'rilandi. Ko'rsanglar, mana aka o'ngga tegyapti, kostyum o'zgaryapti, chapga tegyapti, kostyum o'zgaryapti. Ozgina tushunmay qolgan bo'lsanglar, to'xtab turib, mana shu agarni shartlarini bundoq yaxshilab qarab chiqinglar. Shunchaki birinchisi katta shart, bu o'ngga yoki chapga ketayotganligini tekshirib olyapman. Ichidagi kichkina agar aks holda esa, qanoti tepada bo'lsa, qanoti pastdagi kostyumga, qanoti pastdagi kostyum bo'lsa, tepadagi kostyumga o'zgartir deyapman. Ana endi asosiy logikani yozib oldik. Ana endi sahnalarni o'zgartirishni o'rganaylik, fonlarni. Buning uchun kelinglar, foldaga o'tamanda fonlarni tanlashni o'taman. O'ng tomonning eng pastida. Fonlarni tanlashdan qayda o'tsin? O'rmon deb ko'raylik, mana aka. Mana aka bitta hozir ikkita fon deyapti. O'rmonni fonni qo'shdim. Yana bitta fon qo'shay. Hop, yana bitta o'rmonga o'xshash nimadir bormikan? Mana aka. Jungle, ya'ni changalzor. Ana endi follarga bosamiz. Agar follarga bossak, mana aka kodni yonidan fonga o'tamiz. Mana aka bizda 3 ta fon bor. Bizga birinchisi, ya'ni oppog'i bizga kerak emas. Oppog'ini o'chirib tashlasak ham bo'ladi, o'ng tomondagi bosib turib. Fon forest, ya'ni changalzor, o'rmon bor va bizda changalzor bor. Kodga qaytamiz. Kodga qaytsak, spraytimizdagi kodlar yo'q bo'lib qoladi, chunki biz hozirda sahnani belgilab turibmiz. Endi agar spraytimizni ustiga mana aka sprayt nomini bosadigan bo'lsak, undan keyin unga yozilgan kodlarni yana qaytib keldi. Endi qanday qilib turib o'ngga tekkanda shuni o'zgartirib olsak bo'ladi, chapga tekkanda o'zgartirib olsak bo'ladi. Uning uchun esingizda bo'lsa, qachonki x koordinatasi 170 bo'lsa o'ngga o'zgartir, -170 bo'lsa chapga o'zgartir deb turib aytdik. Xuddi shu yerga qo'shib qo'ysak bo'ladi. Buning uchun ko'rinishlarga o'tamizda, ko'rinish parrot B2 ga o'zgartir va pastida fonni jungle ga o'zgartir deb turibdi. Biz ana shu blok olamizda pastiga qo'shib qo'yamiz. Agar o'ngga
ketayotgan bo'lsa, chapga ketayotgan bo'lsa jungle qil. Agar o'ngga ketayotgan bo'lsa, jungle o'rniga forestni olib turib, qo'y deb turib ishlatib ko'ramiz. Demak, hozircha ishlamadi va ketib qoldi. O'zi kodda ko'pincha emas, ba'zida shunaqa bo'ladi. Bir kun ishlaydi, bir kun ishlamaydi. O'shanga bu yerdagi muammoni bunaqa ko'rib turib, topishga harakat qilaylik. O'zimiz qo'lda fonni o'zgartirish o'rniga keyingi fonni o'zini berib qo'ysak bo'ladi. 2 ta agar ichida o'shanda 170 dan o'tsa, o'zi avtomatik keyingi fonga o'tib ketaveradi. Chapga tegsa ham keyingi fonga o'tib ketaveradi. Mana so'nggi ko'rinishi. Mana endi siz bemalol turli xil animatsiyalarni o'zingiz qilsangiz bo'laveradi. Qanday qilib skriptda spraytni almashtirishi, orqa fonni almashtirishi o'zingiz bilasiz endi.